Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va chorva ishqibozlari. Akalar, mana bugun biz Namangan viloyati, Namangan tuman, Tepaqo'rg'on qishlog'i, o'zimizni xonadonimizda video qilishni boshlaymiz. Hammalaringga kun barakatli bo'lsin deb съёмка larni boshlaymiz. Akalar, anchadan beri chiqmay qo'ydik. Layk bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Mana bunaqa chiroyli Hisor qo'chqorlarni chiqarishga harakat qilamiz. Xo'p, mana bugunga 3 dona qo'yimiz qolgan. Partiya ko'p kelyapti. Partiyalar video qilib qo'yilguncha sotilib ketyapti. Mana bu qo'zimizni chiroyli qilib video обзор ini qilib beramiz. Chiroyli qilib narxlarni qo'yib beramiz. Bittadan layk bosib, qo'llab-quvvatlab kommentga yozib turasizlar mana qo'zichoq. Mana dalani qo'zisi. Qo'y Hisori qirg'izdan tushmagan, qirg'izniki deb maqtab sotilmaydi. Qo'y vohaniki. Qo'y toza Hisori. Hop, bo'ylari 80. Uzunligini o'lchamadik, bo'yi 80, bo'ylarini o'lchadik. Bitta qo'chqorni baho berib boslar. Qo'chqorni oldilarini, mana bo'ylari, kallavosh, mana uzunligi. Xo'sh. Erta bahorgacha boqib, urug'ga qo'shaman deganlarga ham tavsiya qilamiz. Mana qo'y holati, mana yelkani kengligi, qo'y o'ta tiniq holda. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha доставка qilib beramiz. 6,5 million so'mga доставка qilib beramiz. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha доставка si bor. Undan u yog'iga kelishamiz. Hozir bitta yurgizib ko'rsatamiz. Bitta qo'yib yuborib ko'rsataylik. Qo'yib yubor. Yurishini ko'rsataylik obunachilarga. Mana obunachilar. Yana ikkinchi sheriklarini oldiga qarab ketdi jonivor. Hurmatli obunachilar, mana buni sheriklari ikkitasi. Mana. Bular ham go'zal. Ammo yem ko'rmagan qo'chqorlar. Yem ko'rmagan. Akalar, bular mana yem ko'rmagan, bulari ham. Quloqlarini ko'ringlar. Bular ham Hisori. Mana qo'chqor turishlari. Sog'lom, yeb ichishlari zo'r, sinovdan o'tyapti. Mana hozirgi qo'chqorimiz. Ulardan katta. Shh. Mana akalar. Bulari ham o'ta chiroyli qo'chqorlar. Mana qarang. Qop-qora, tiniq Hisori bu ham. Dumbalari ham osilib ketadigan dumba emas. Mana qo'chqorlar. Uchovini olaman deyishsa, uchovini ham sotilaveradi. Hammasi bir joyga bo'lsa zo'r bo'ladi. Доставка si ham bir joyga bo'ladi. Puli ham yengil bo'ladi. Hop. Akaga. Akalar, bularini 10 million 500 mingga доставка qilib beramiz. Ozgina xayriga o'tib beraman. 10 million 500 ming. Ozgina xayriga o'tib beramiz 10 million 500 ming. Mana. Hammasini olaman deyishsa 17 million pul berishadi. Ozgina xayriga o'tib beraman. Доставка sini qilib. Qo'chqorlarni yeb ichishlari ham zo'r. Ko'rib qolsizlar hozir yana. Mana qo'chqorlar. Mana jonivorlar. Oldilarida yurishlar. Mana turish. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ulardan yana keladi. Serob keladi. Mana o'zligini ko'rib olasizlar, o'zini holatini. Telefon qilsalaring, bo'y bastini o'lchab, hamma yo'g'ini ko'rsatib qo'yaveraman.